Assalomu alaykum. Bugungi kunda eng ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan masalalardan biri bu ijara shartnomasi. Xo'sh, ijaraga beruvchi va ijarachi orasida kelib chiqayotgan nizolarga sabab nima? Demak, adolat ovoz ko'rsatuvini bugungi sonda aholini qiziqtirayotgan juda ham ko'plab savollarga birgalikda javob izlaymiz. Tele tomoshabinlarimizdan ham faollik talab etiladi. Ekranlarda namoyish etilayotgan 71 bilan 214 98 45 telefon raqami orqali yoki ijtimoiy tarmoqdagi 99 bilan 798 1402 Telegram manzilimizga mavzuga oid savol yoki video murojaatlar bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Demak, bugun ko'rsatuvimizga Toshkent shahar Olmazor tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshliq o'rinbosari hamda Olmazor tumani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimiz avvalida Toshkent shahrida jinoyatchilikni jilovlash, jinoyatchilik profilaktikasini yanada takomillashtirish, adil sudlovni ta'minlash va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilganiga ham mana 1 yildan oshdi. Furqat aka, keling ko'rsatuvimiz boshida mana shu 1 yil davomida qilingan ishlar haqida ozgina to'xtalib o'tsak, Olmazor tumanida bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bularning natijasi qanday bo'lyapti? Marhamat. Olmazor tumanida qonuniylikni mustahkamlash, jinoyatchilik hamda huquqbuzarlikni oldini olish hamda profilaktika qilish borasida tumandagi huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda bir qator ishchil ishlar amalga oshirilib kelinyapti. Jumladan, tumanda joriy yilning 8 oyi davomida sodir etilgan jinoyatlarning soni 1059 tani tashkil etib, jinoyat qidiruv yo'nalishida jinoyatlar 785 tani tashkil etgan. Agar ushbu jinoyatlarni statistik kesimida ko'rib chiqadigan bo'lsak, asosan bu jinoyatlarni tashkil qiladi firibgarlik jinoyatlari, yengil badanga og'ir shikast yetkazish, yengil badanga yengil shikast yetkazish, bezorilik jinoyatlari va boshqa jinoyatlarni tashkil etadi. Endi bu bevosita mana shu jinoyatlarni oldini olish borasida tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlar bo'limi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda biz har 6 oyda mana shu jinoyatchilikka qarshi kurash borasida tegishli muvofiqlashtiruvchi kengash rejalarini ishlab chiqqanmiz. Mana shu muvofiqlashtiruvchi kengash rejalari bo'yicha mana shu jinoyatlarni sodir etilganligi, bularni qaysi mahallalar kesimida sodir etilganlarini tahlil qilib, tegishli chora-tadbirlarni ko'rib kelinyapti. Bundan tashqari, biz mahallalarda sodir etilayotgan jinoyatlarni 3 toifada, 3 toifaga bo'lib o'tganmiz. Bu toifalar kriminogen vaziyati og'ir mahallalar, kriminogen vaziyati barqaror mahallalar va o'sha jinoyat umuman jinoyat sodir etilmagan mahallalarni tashkil etadi. Olib borilgan tegishli tadbirlar davomida hozir biz mana shu 3 qismiga bo'lgan mahallalarimiz bo'yicha tumanda kriminogen vaziyatlar og'ir mahallalar 31 tani tashkil etadi. Shundan kriminogen vaziyatdan barqaror mahallalar 16 tani tashkil etadi va umuman jinoyat sodir etilmagan mahallalar 12 tani tashkil etadi. Masalan, tumandagi Gulzor, Bo'stonobod, Umid va yuqori Beshqo'rg'on mahallalarida joriy yilning 8 oyida umuman jinoyatlar sodir etilmagan. Endi bundan tashqari mana shu huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda biz mana shu huquqbuzarlik profilaktikasini biz juda kuchaytirganmiz. Biz mahallalarda mana shu profilaktika yo'nalishida bir qator tadbirlar olib boryapmiz. Jumladan, mana shu jinoyatlarni kelib chiqish sabablari va uni sodir etilgan mahallalarda huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan biz propaganda yo'lida uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Mana shu jinoyatni kelib chiqish sababi, oqibatlari haqida huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda keng qamrovli tadbirlarni amalga oshirib kelyapmiz. Rahmat. Bilasizmi, bugungi kunda shu ijara shartnomasi ijtimoiy tarmoqlarda juda ham keng muhokama qilinayotgan dolzarb masalalardan biri. Ba'zida masalan quloqqa chalinadiki, qaysidir bir tadbirkor ijara shartnomasini bajarmaganligi uchun yoki nohaq ravishda uni mana masalan shu egallab turgan shu binosidan yoki inshootdan chiqarib yuboriladigan gap-so'zlarga ham quloqqa chalinadi. Mansur aka, aytingchi, mana masalan ijara shartnomasini tuzish shartlari qanaqa? Keling, shu ko'rsatuvimiz avvalida mana shu haqida bir izoh berib o'tsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hurmatli Fazil aka, men bir o'z so'zimni boshlashdan oldin e'tirof etib
o'tishim kerak. Haqiqatda o'sha ko'rsatuvdagi ijodkorlar tomonidan bugungi kunda bir dolzarb bo'lgan mavzu tanlangan. O'sha ijara munosabatlari bilan bog'liq o'sha nizolar va hokazo xususida. Avvalambor ijara o'zi nima degan savolga nima uchun buna bu o'sha qonunchilik alohida mana ijara to'g'risidagi qonun bor. Fuqarolik kodeksida va har bitta o'sha ijara shartnomasi bilan bog'liq normalar tartibga solinib qo'yilgan. Bunda ijara endi oddiy sodda qilib aytganda hamma ham mulkdor bo'la olmaydi. Shunday ekan u o'sha mulkdor bo'lmagan u fuqaro bo'ladimi, tadbirkor bo'ladimi, o'zini bir faoliyatni amalga oshirish uchun yo yashash uchun va hokazo muayyan bir masalalarda baribir o'sha mulkdordan ma'lum bir mulkini ijaraga olib o'sha o'zini faoliyatini amalga oshirishga lozim bo'ladi va buning uchun o'sha alohida ijara shartnomalari talab qilinadi. Endi mulk ijara shartnomasi bo'yicha o'sha ijaraga beruvchi ijaraga oluvchiga haq evaziga mol mulkini vaqtinchalik egalik qilish va foydalanish uchun topshirish majburiyatini oladi. Ijaraga oluvchi esa o'sha topshirilgan mulkdan foydalanganligi uchun o'sha haqlarni o'z vaqtida to'lash majburiyatini oladi. Endi mulk ijara shartnomasini turli xil turlari bor. Bu o'sha oddiy mulk ijarachi bo'lishi mumkin, mana yoki xalqimiz tilida prokat deydigan shartnoma bor, yoki transport vositasini ijarachi bo'lishi mumkin, bino inshootlar ijarachi bo'lishi mumkin va hokazo to o'sha fuqarolarimiz o'zaro imzolaydigan o'sha uy joy ijaralarigacha turlari ko'p. Shuning uchun har bitta ijara shartnomasini o'ziga nima deydi, o'ziga xos xususiyatiga qarab o'zini shartlari ham belgilanishi kerak. Eng muhim hozir mana televideniya orqali o'sha xurmoza qilish organlari mana ishtirok etishyapti, mana sud tomonidan birdan bir ham fuqarolarga ham tadbirkorlarga tavsiya, har qanday mol mulkni ijaraga bergan vaqtda ham yoki ijaraga olgan vaqtda ham shartnoma tuzishlari birinchi navbatda va u shartnoma shu yozma tuzishlari lozimligi man bir eslatib qo'ymoqchiman, chunki bu kelgusidagi har qanday nizolarni oldini olishga yordam beradi. Endi ijara shartnomasida qanaqangi shartlar asosiy belgilab qo'yilishi kerak? Bu avvalambor ijaraga olinayotgan nima o'zi ijaraga berilyapti? Nima berilyapti ijaraga? U qanaqa qilib beriladi ijaraga? Ijarani muddati qancha? Ya'ni qaysi muddatga? Bir yilgami, bir oygami, 10 yilgami va hokazo muddatini belgilash kerak va yana eng asosiy sharti ijara haqi miqdori va uni qachon to'lanishi lozimligi. Hamda yana asosiy shartlardan biri ijaraga berilayotgan mol-mulkini ijaraga beruvchi tomonidan oluvchiga topshirilayotgan vaqtdagi holati qanaqa? Hamda uni ijaraga oluvchi bu mol-mulkdan nima maqsadlarda foydalanishi kerak yoki qaysi maqsadlarda foydalanishi mumkin emas? Shuningdek, ijara muddati tugagandan keyin mulkdorga qanaqa qilib qaytarib berish kerak? Shularni har bittasini o'sha alohida nima deydi, sinchkovlik bilan shartnomada belgilab qo'yilishi bu albatta asosiy shartlar hisoblanib, kelgusida nizolarni olishga yordam beradi. Rahmat. Mirziyoyev aytdiki, mana bilamizki, yangi o'quv yili boshlandi. Poytaxtimizda mana masalan talabalar oqimi ko'payadi, to'g'rimi? O'z-o'zidan masalan shu talabalar ijara izlashga tushadi. Ba'zida mana masalan shunday vaziyatlar bo'ladiki, masalan ijaraga beruvchi va ijarachi orasida nizolar kelib chiqib qoladi. Darrov shu mahalla oqsoqollariga, mahalla raislariga yuzlanishadi. Shunday holatlar ham bo'ladimi? Mana masalan biz bilamizki, Olmazor tumanida ko'p oliy o'quv yurtlari bor. Albatta bunaqa holatlar uchrab turadi. Bu afsuski, chunki ijarachi ijaraga kelgandan keyin faqat bir taraflama e'tiborga olinadi, pul nazarda tutiladi. Lekin mana ko'p qavatli uylarda ijaraga berilgan xonalardan 5 kishi, 6-tadan studentlar, talabalar foydalanadi. Lekin o'ttigi muhitga hech qanaqa ta'siri yo'q. Buni shu ijara shartnomasida shunday narsalarni kiritish kerakki, o'sha to'liqonli o'sha mahalla aholisi bilan birgalikda barcha ishlarni amalga oshirish kerak. Tozalik deymizmi, obodonlashtirish deymizmi, yoki mahalla kuyidagi hasharlar deymizmi,
Lekin bundan chetlab qolingan. Shunani mana shu ko'p qavatli uylarni podyezdlariga kirsiz, 5 tadan 6 tadan ijarachilar kirib chiqadi, yonida qo'shnisi tanimaydi. Mayli birinchi navbatda mahalla oqsoqoliga, profilaktika noziriga xabarni berib qo'yish kerak. Ular haqida ma'lumotni berib qo'yish kerak. Ba'zi bir profilaktika nozirlar bilmaydi ham. Haligi ijaraga qo'yayotgan inson aytadiki, qarindoshim, jiyanim kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ular albatta buni nima deydi, bildirib qo'yish kerak. Bitta hodisani bilaman men. Shu bizani shu mahallamizda bir necha yil oldin xona bo'sh bo'lgan, 5 ta odam ijaraga qo'yilgan, hech kimga xabar berilmagan. Oxir oqibatda bitta o'sha ijarachilarning ichi bittasi qidiruvda bo'lgan. Va qotillik sodir bo'ldi, keyinligi hammasi oshkor bo'ldi. Mana shunaqa ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida albatta birinchi navbatda profilaktika noziriga va mahalla raisiga xabar berib qo'yish kerak. Avvalgi mana Mirziyoyev aka yuqorida ta'kidlab o'tganlardi, mana masalan shu ijaraga olingan xonadonni avvalambor birinchidan qanaqa maqsadlarda foydalanishiga ham bog'liq deydi, to'g'rimi? Ba'zida shunaqa holatlarga duch kelamizki, shu ijarachilarni orasida o'zaro nizolar sodir bo'ladi yoki mana masalan uy egalari bilan sodir bo'ladigan holatlar bor. Aytingchi, mana masalan shu tan jarohati yetib borishigacha bo'lgan holatlar ham sodir bo'ladimi yoki shu profilaktika nazorlariga nimadan hamdir norozi bo'lib murojaat qilish holatlari? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli boshlovchi. Juda to'g'ri savol bo'ldi. Haqiqatan ham hozir dolzarb masalalardan biri ko'tarildi, shu ijara masalasi. Bu bizani amaliyotda hozirgi paytlarda ijara masalasi, masalan, keladi ijarachi uyni ijaraga olgandan keyin uni masalan remontini qiladi, boshqa narsasini qiladi. O'shani qilgandan keyin bu ijarachiga bergan bilan o'rtada nizoli holatlar kelib chiqadi, uchrab turibdi. Bular daje tan jarohati yetkazgacha ham borgan. Bularni o'rtasidagi nizolarni hal qilish uchun masalan urushib qolgan bo'lsa bir-biri bilan ularni masalan yetkazilgan tan jarohatiga qarab ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Agar og'ir yoki o'ta og'ir tan jarohatini yetkazish darajasiga qarab jinoyat ham bo'lishi mumkin. Masalan, shu borada hozir mana ijara shartnomasi avvalo tomoshabinlarimizga shuni ham iltimos ham hushyorlikka chaqirib aytardim. Bu hozirgi masala mashinani ijaraga berish shartnomasi. Mashinani ijaraga beradi, oldindan puxta mukammal qilinmagan, yozilgan notarius orqali qilinmagan og'zaki ijara shartnomasi tuzadida oylik to'lov bilan beradi. Keyin bu borada mashinani yo'l transport hodisasi uchrashi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. O'sha paytda nizo kelib chiqadi. Bu ham keyin ma'muriy yo jinoiy javobgarlikka tortishga sabab bo'ladi. Rahmat. Masalaga bilamizki, ijara munosabatlari ijara to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni va O'zbekiston Respublikasining boshqa qonunchilik hujjatlari bilan tartibga solinadi. Lekin shunday bo'lsa-da ham qonunbuzarlik holatlari kuzatiladi. Bunga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Mana masalan, hamma narsa qonuniy hal etilsa bo'lsa-da, lekin mana masalan, baribir shu qonunbuzarlik holatlari sodir etilyapti. Endi avvalambor o'sha huquqiy tomondan gapiradigan bo'lsak, bu shartnomaning taraflari u fuqaro bo'ladimi, tadbirkorlar bo'ladimi? Ijara shartnomasi endi o'sha shartnomaning o'z so'zi bilan mana bir shartlashilgan shartlar belgilangan bir hujjat. Qaysidir tomondan baribir bu buzilishini oldini olish yoki buzilganda qanday bir majburiyatlarni bajarmaganligi uchun javobgarlik choralarini qo'llanish bo'yicha shartnomada belgilangan. Endi haqiqatda bu ijara shartnomasini buzish holatlari sodir bo'ladi va bu holatlar o'sha sudlargacha ham fuqarolik ham iqtisodiy sudlargacha yetib borib, bu yerda da'vo arizalari tartibda ko'rib chiqilib, keyinchalik o'sha sud tomonidan qaror chiqarilgan holatlar juda ko'p. Endi ijara shartnomasi aniq bir ma'lumotlar bormi qo'lingizda? Qancha shunaqa holatlar? Mana 8 oy bo'yicha. Aynan shu ijara shartnomasining buzilishiga bog'liq. Endi hozir menda aniq ma'lumot, statistika yo'q, lekin shuni ishonch bilan aytishim mumkinki, aynan ijara shartnomasi bilan kelib chiqadigan nizolarda aksariyat qismini oddiy masala, ya'ni kim o'z vaqtida ijara haqqini to'lamaslik bilan bog'liq. Shuning uchun ijaraga beruvchi sudlarga murojaat qiladi. Asosiy qismini shunday nizolar tashkil etadi. Qolganlari masalan ijara shartnomasining muddati tugaydi, lekin o'sha
ijaraga olgan odam chiqib ketmasligi mümkün masalan. Yoki o'sha chiqib ketmasdan yana foydalanishda davom etish holatlari bo'ladi. Va bundan tashqari yana bir qiziq sud amaliyotida misollar uchraydiki, ijaraga olingan mol-mulkni ijaraga olingan mol-mulkni qanaqadir masalan agar u bino inshoot uy joy bo'lsa bir remont qilgan bo'lishi mumkin endi va hokazo buni puli masalasida bir nizolar vujudga kelib qoladi. Yoki muayyan bir o'z aslida ijara shartnoma tuzilgandan keyin mol-mulk endi o'sha huquqiy jihatdan qaraganda o'sha shartnoma yozma tuzildimi ijara shartnoma ijaraga beruvchi ijaraga oluvchiga mol-mulkni berayotganda o'sha qanaqadir shu dalolatnoma yozib ikki tomonlama men senga topshiryapman men oldim va muddat tugagan va hokazo shunaqa hujjatlar berilmagan olinmagan sababli ham shunday holatlar yuz beradi yoki masalan ijara shartnomasida ijara haqqi ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Men oddiy misol bir fuqarolar yoki tadbirkorlar masalasida bino inshoot bo'lsa yoki uy joy bo'lsa buni kommunal to'lovlar masalasi kelishib olinmagan bo'ladi. Ana shunda keyin o'rtada nizolar chiqib o'sha buzilish holatlari sodir bo'ladi. Mansur aka rahmat. Hozir qisqa tanaffus, keyin suhbatimizga qaytib suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Furqat aka, mana aytingchi, agar ijaraga beruvchi ijaraga berilgan mulkni ijarachiga foydalanish uchun o'z vaqtida bermagan bo'lsa, ijarachi undan bu mulkni talab qilib olish hamda ijroni kechiktirib yuborganligi oqibatida yetkazilgan zararni o'rnini qoplashni talab qilishga haqli bormi? O'zbekiston Respublikasining 19 noyabr 1991 yildagi ijara to'g'risidagi qonunning 7 moddasiga asosan, agar ijaraga beruvchi ijaraga berilgan mulkni ijarachiga foydalanish uchun o'z vaqtiga bermagan bo'lsa, ijarasi o'sha mulkni talab qilib olishga haqli va bevosita yoxud shartnomadan voz kechib, shartnoma bajarmaganligi oqibatida o'ziga yetkazilgan zararni undirib olishga haqli. Rustam aka, masalan, ijaraga olingan mol-mulkni ikkilamchi ijaraga topshirish mumkinmi? Buni shartlari qanday? İcaraya alınan mal mülkünü ikkilemçi icaraya tapşırış elbette kanun hujjatlarda nazarda tutulgan, ko'rsatilgan. Buna qa holatda icaraya beruvchi icaraya oluvchiga bergandan keyin muayyan bir mülkünü, ko'chmas mülkünü desek misol uchun icaraya olgan shaxs uni boshqa shaxsga ham icaraya berishi mumkin. Bu haqda faqatgina birinchi icaraya beruvchini ogohlantirgan holatda uni roziligi bilan bu amalga oshiriladi. Lekin o'rtada mol mulkka nisbatan ertaga qanaqadir zarar yetkazilgan yoki bir boshqa holatlar bo'lsa, ijaraga bergan shaxs birinchi navbatdagi ijaraga oluvchidan talab qilish huquqi mavjud bo'ladi. Ikkinchi nimadan emas? Ikkilamchi ijaradagi emas, birinchi bergan ijaraga oluvchidan ertaga talab qilib olish huquqi mavjud bo'ladi. Furqat aka, faqatgina mulk egasigina ijaraga berish huquqiga egami yoki vakolati bor boshqa shaxslar ham ijaraga berish mumkinmi? Yuqorida aytib o'tib ketgan qonunimizni 8-chi moddasiga asosan agar ijaraga beruvchi faqat yer yoki tabiiy resurslardan tashqari ijaraga beruvchining ruxsati bilan ikkilamchi ijaraga topshirishga haqli. Bunda ijaraga oluvchi shartnomaga muvofiq ijaraga beruvchi oldida javobgar bo'lib qoladi. Avvalgi shunday holatlar bo'ladiki, mulk egasi tomonidan masalan ijarachiga qaysidir ma'noda bosim o'tkazish holatlari ham bo'ladi. Masalan, biror bir yumushni bajarish yoki asosiy ravishda narxni ko'tarish, shartnoma shartlari tuzilgandan keyin ham mana masalan narx oshib ketdi deb yana narxni ko'tarish holatlari uchrab turadi. Bunday holatlar bo'yicha ham mana masalan shu profilaktik inspektorlarga, ichki ishlar organlariga murojaatlar kelib turadimi? Bunday holatlar bo'yicha to'g'ri o'rinli savol bo'ldi. Haqiqatdan ijara shartnomasi tuzilgandan keyin shu uy joy bo'yichami, mashina bo'yichami, boshqa narsalar bo'yicha ijaraga beruvchi keyin masalan 1 oy, 2 oydan keyin u ijara shartlarini og'zaki ravishda ko'taradi masalan, og'zaki tuzgan bo'lsa, narxini ko'taradi. Boshqa shu ma'noda ijaraga oluvchi bilan ijaraga beruvchi o'rtasida haqiqatdan nizolar kelib chiqadi. Nizolar kelib chiqqan payti bu agar shartnoma tuzilgan bo'lsa, tegishli huquq normalari tartibida ko'rib chiqiladi. Biza bu ijara shartnomalarini ko'rib chiqish davomida haqqi boya etdik. Aytib o'tganimizdek, shu kelishmovchilik masalasida janjallar, tan jarohat yetkazish holatlari ham kuzatilib turadi.
Bunu aldın alış için şu icareye hürmetli teletanamışından sorayımız. Şu icare şartlamasını tüzgende, şu avalam itibara karatış gerek, şu yoz maravişte, natal idara harkalı tüzüş gerek. Eğer bacarılmasa ya bandlarını hani kadar tazik otkası, bu tekişli tartıbda, fukara tartıbda südülege müracaat kılış. Kılışta nizanı tezrak hal kılış geçimi böyledi. Ağzaki bugünden ki bu uzun ikini kolla makulliydi, bu uzun ikini. O şartta da sen nizanı geçiş, kıyınrağı bulup kalırdı. Mırzayet'teki zorları geçiş mümkün? Bu icare şartlamasını tuzvakken vakitte icare bandlarını anık anık korsatabiliş gereği. Bana şöyle bazı bir joyda bize anık korsat amiyemiz dedi, şimdi orası nizal kep çıkardı. Eğer de anık korsatılırken bu ise hali koşumça kıymet emke miydi, koşumça koşuluşlayan bu miydi? Bana bu yukarıdan boyu takitle bittiz değil mi? Mesela şu icareye koyulu atken honadan igesi şu profilaktike inspektörlerine, mahalle reislerine agahlandırıp içi gerek. Şu yanda duruyor, konu koşullarım şu icarede kim durdu? Hayırda kelgan, bu nima ish bilan shug'ullanadi, undan xabardor bo'lish kerak deb, to'g'rimi? To'g'ri. Juda o'rinli bir mulohazani bildirdingiz. Shunday holatlar ham bormi? Mana masalan, tumanda shu ijaraga qo'yilgan shaxsni hech kim tanimaydi, profilaktik inspektorlari ham tanimaydi, mahalla raislari ham tanimaydi. Shunaqa holatlar bormi? Endi uchrab turadi bunaqa holatlar ham. Ijarachi ijaraga beruvchi, ijarachini yashiradi, chunki aniq birga etmaydi, oshkora qilmaydi. O'shanda profilaktika noziri yoki bo'lmasam mahalla oqsoqoli sezmay qoladi. Lekin xonadonma xonadon o'rganish jarayonida bu baribir aniqlanib qoladi. Qancha aniqlangani bor tumanda shunday? Endi hozir aniq bir fikrni ayta olmayman. Avvalgi sizda bormi shunaqa aniqlangani? Aniq hozir bir nima yo'q, uni nechtaligi. Rahmat Rustam aka, agar ijaraga bergan mol-mulkning egasi vafot etsa, unda ijara shartnomasi qayta tuziladimi yoki uni varisiga belgilangan ijara haqqi to'lashda davom etiladimi? Ijaraga bergan shaxsning o'sha korxona bo'lsa tugatilishi yoki uni vafot etganligi holatlari bu ijara shartnomasini bekor qilish uchun asos bo'lmaydi. Bu kelgusida davom etib turadi. Uni huquqiy varislari bilan birgalikda endi bir narsani hisobga olish kerak. Ijaraga oluvchi vafot etgan taqdirda, ijaraga oluvchi davom etganda uni huquq majburiyatlari uni o'sha huquqiy varislariga o'tadi. Uy ijara sharti ijara yakuniga qadar, muddatiga qadar davom etadi. Bunda ayrim bir holatlar bor. Ijaraga oluvchini qaysidir xususiyatini hisobga olgan holatda, shaxsiy bir xususiyatini hisobga olib, aynan shu shaxs uchun deb berilgan holatlar, bundan mustasno qolgan holatda ijaraga oluvchi vafot etganda ham ijara shartnomasi o'sha ijara muddatini oxirigacha davom etadi. Rahmat. Hozir bugungi ko'rsatuvimiz mavzusiga mos bir muxbirlarimiz tomonidan lavha tayyorlab kelingan. Hozir mana shu lavhani birgalikda ko'rib, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Tomonlar o'rtasida ijara shartnomasining tuzilishi har ikkala tomon manfaatlari uchun xizmat qiladi aslida. Turli sabablar bilan shartnomada ko'rsatilgan ijara summasi o'z vaqtida to'lanmagan yoki ijara muddati tugamasidan turib turli kelishmovchiliklar bo'lgan holatlarda ishning sudda ko'rib chiqilishiga asos bo'ladi. Shu yilning 21-sentyabr kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Shayxon Tohir tuman sudida o'z uyiga bir talabani ma'lum vaqtga ijaraga qo'ygan fuqaroning ijarada turuvchi tomonidan o'z vaqtida to'lanmay qolgan ijara pulini undirib berish haqidagi da'vo arizasi ko'rib chiqildi. Unda tomonlarning ishtiroki ta'minlandi. Karim Hayrat Shokirovich 2020-yil 11-avgust kuni Sunnat Qobil bilan ijara shartnomasini imzolaganmiz. Ijara shartnomamiz u davlat soliq aniq inspeksiyasidan ro'yxatdan o'tgan. Bu Sunnat Qobil 2020-11-avgustdan boshlab menga fevral oyigacha har oy ijara haqqini to'ladi. Lekin fevral oyidan boshlab ijara haqqini to'lash to'xtatdi. Bir ikki kunga ogohlantirish berdim. Ijara haqqi qolib ketyapti, to'lagan. Keyin shu bilan iyul oyida menga tilxat berdi. Tilxat yozib berdi. Tez orada hammasini qoplayman deb. Mana shu paytdan beri hali qoplagani yo'q. Fevral oyidan beri. Shu bilan keyin ijara shartnomasini to'xtatdim. Bekor qildim.
Çünkü şimdi hazır menge her ayda 1,5 milyon sonunda icra şartnama berish kerak edi. Fevral ayından başlayıp hali bergani yok. Hazır hesaplayıp çıksa 7,5 milyon pul bo'ldi. Şunu ben undir berishni so'rayman. Shundan so'ng sud javobgar tomonga yuzlandi. Men Sunnat Qobil Erkinovich haqiqatan ham shu Karim G'ayrat Shokirovich bilan 2020 yil avgust oyida Shayxon Tohir tumani Beltepa mavzesi 11-uy 48-chi xonadon bo'yicha ijara shartnomasi tuzganmiz. Haqiqatan ham ijara shartnomasi bo'yicha har oy kommunal to'lovlari bilan 1,5 million so'm bo'yicha kelishuvga erishganmiz. Hozir haqiqatan ham hozir men talabaman. Fevral oyidan boshlab ozgina moliyaviy qiyinchilik bo'lganligi sababli to'lay olmadim. Lekin orada berib turdim. Shu qarzim ijara shartnomasi bo'yicha ozgina qarzim bo'lganligi uchun iyul oyida shartnomani bekor qildik. Hozir davogar aytayaptilar 7,5 million so'm qarzing bor deb, lekin men ijara shartnomasini bekor qilganimizda hamma qarzlarimni to'ladim. Hozir da'vogardan qarzim yo'q. Shuning uchun da'vo talablarini rad qilishingizni so'rayman. Sud o'rganishlari davomida bir qator faktlarga oydinlik kiritildi. Sud ishi hujjatlarida keltirilgan dalillar o'rganib chiqildi va sud qarori o'qib eshittirildi. Xalqlo qarori O'zbekiston Respublikasi nomidan xulosa qismi o'qib eshittiriladi. Da'vogar Karim G'ayrat Shokirovichning javobgar Sunnat Qobil Erkinovichga nisbatan ijara to'lovlarini undirish to'g'risidagi da'vo arizasi qanoatlantirishdan rad qilinsin. Mazkur xalqlo qaroridan norozi taraflar bir oylik muddatda Toshkent shahar sudining fuqarolik ishlari bo'yicha sud loyihatiga apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilish huquqlariga ega. Darhaqiqat yangi o'quv yilining boshlanishi barobarida poytaxtimizga talabalar oqimi kuchayadi. Bu tabiiyki uy-joy taqchilligi muammosini keltirib chiqaradi. Universitetlar qoshidagi talabalar turar joylaridan joy ololmagan yigit-qizlar ijara uylar izlashlariga to'g'ri keladi. Tabiiyki ularning yaxshi sharoitlardagi uylarga joylashishlari hamda o'quv yilini har xil ko'ngilsizliklarsiz o'tkazishlari zarurligi o'quv yurtlari yaqinidagi mahalla fuqarolar yig'inlari yelkasiga katta mas'uliyat yuklaydi. Ko'proq biz ko'p qavatli uylarda talabalar turgan paytda ham talabalarga yon bosgan holatda arzonroq va shartnomani ham qulayroq qilib qilganmiz. Mana bu yil juda ham pandemiya davrida bir yildan oshiq paytda o'qish bo'lmadi. Keyin talabalar birdan kelib yotoqxonalarga joylashish qiyin bo'ldi. Ularga yordam berib, asosan yerli xonadonlarga, har bir xonadonga imkoniyatiga qarab, joyiga qarab, sharoitiga qarab 3-ta 4-tagacha talabalarni joylashtirdik. Bularni ko'p hammasi ham xonadonlar egasi avval norozi bo'lishdiki, voy biz soliq to'laymizmi? Ijara shartnomasi deysizlar, tekshirib ularga to'g'ri shuncha berdik. Bundan talabalar ham, ota-onalar ham xursand. O'sha xonadonga kirgandan keyin avval sharoitini ko'raman. Qizlar mos keladigan bo'lsa qizlarni, agar yo'q o'g'il bolaga mosroq xonadon bo'lsa yigitlarni joylashtirdik. Bizani universitet mahallasi hududida 12 yotoqxona talabalar turar joylari bor. 3,5 mingdan oshiq talabalar yashaydi. Ijara turganlar ulardan tashqari. Ijara turgan talabalar soni hozir mana shu yerli xonadonning o'zida 50 tadan oshiq. Bu kabi muammolar nafaqat fuqarolar, balki yuridik shaxslar orasida ham ko'plab uchraydi. Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudida o'z mulkini boshqa yuridik shaxsga ijaraga bergan tomonning vaqtida to'lanmagan ijara pullari va keltirilgan zararni undirish bo'yicha kiritilgan da'vo arizasi yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Chilonzor taom mas'uliyat cheklangan jamiyatining Ko'pro Buxoro taomlari baraka mas'uliyat cheklangan jamiyatiga nisbatan ijara shartnomasi bo'yicha yuzaga kelgan qarzdorlik hamda unga hisoblangan o'zgalar pul mablag'idan foydalanganlik uchun foiz undirish to'g'risidagi da'vo arizasini ochiq sud majlisida ko'rib chiqamiz. Bugungi sud majlisida taraflar vakillaridan da'vogar vakilimizdan, demak, ishonchnoma asosida qatnashyapti. Javobgarimizdan, demak, bugungi sud majlisi haqida tegishli tartibda ogohlantirilganligini tasdiqlovchi hujjat mavjudligi sababli sud majlisi ko'rib chiqiladi. Raddiyalaringiz yo'q, iltimosnoma arizalaringiz bormi? Men olaman. Sud majlisini qaysi tilda olib borilishi kerak? Marhamat, da'vo bo'yicha eshitamiz bo'lmasa. Sudda da'vogar tomonining ishonchli vakili ishtirok etdi, javobgar tomon esa unga kelmadi. Так, уважаемый суд, хочу сказать по поводу нашего искового заявления следующее. Между истцом, то есть
ООО «Челанзартаун» и ответчиком «Кохнак Бухаро Тамлары Барака» был заключен договор аренды номер 9. По данному договору мы должны были передать помещение в аренду. Стоимость арендной платы в месяц составляла 10 миллионов сум. Наши обязанности, согласно статье 236, мы исполнили в полной мере. То есть мы передали по договору прямой передачи помещение. Также в договоре аренды было указано, что ответчик за пользование платит не только арендную плату, но и коммунальные платежи, то есть за воду, за газ, за электричество. В связи с этим, уважаемый суд, в настоящее время за ответчиком имеется должность в виде арендной платы и коммунальных платежей в размере 30 миллионов 970 тысяч сум, что подтверждается актом сверки от 23 числа, уважаемый суд, то есть июля. Хочу сказать следующее, уважаемый суд, что также мы нашим договором предусмотрено пение, то есть ответственность за просрочку платежей. В настоящее время пение составляет, уважаемый суд, из расчета 30 миллионов 8 миллионов 671 тысяч сумов 800 сумов. Также, уважаемый суд, мы хотим воспользоваться статьей 327, то есть это проценты за пользование чужими денежными средствами из размера 14% годовых по ставке ЦБ на день предъявления иска. И из расчета задолженности на сегодняшний день составляет 674 473 сумма 33 тинов, уважаемый суд. Sud taqdim etilgan shartnoma nusxalari to'lovlar tarixi va boshqa daliliy hujjatlarni o'rganib chiqib qaror qildi. Оглашаю резолютивную часть принятого решения. Исковые требования ИСА Чулонзор ТАОМ удовлетворить частично. Взыскать с ответчика Кохна Бухара ТАОМ Барыга в пользу Чулонзор ТАОМ основную сумму задолженности в размере 30 миллионов 970 сумов 714 сумов, пеню в размере 4 миллиона 335 сумов 1900 сумов. В остальной части иска отказать. Несогласная сторона может обжаловать данное решение в апелляционном кассационном порядке. Судебное заседание закрыто. Вам решение суда понятно? Понятно, уважаемый. Mana lavhani ko'rdik, tomonlarni da'volarini ham eshitdik. Rustam aka, sudda ijarachini da'vosi rad etildi. Aytingchi, agar ijarachi unga nisbatan tuhmat qilinganligini aytib, sudga ma'naviy zarar undirishni so'rasa, uni arizasi qondiriladimi? Hozirgi yuqorida ko'rsatilgan lavhada bilishimizcha taraflar o'rtasida kelishuv bo'lgan. Tilxat yozib berganman, yozib bergan ekan, o'sha qarzdorligi to'g'risida sudga bergan. Lekin hozir bu yoqda qanaqa holat bo'ldiki, yakunda sud qaror chiqarishiga xulosa taraflar o'rtasida ijara shartnomasi o'zaro kelishuvga asosan bekor qilingan va unda hech qanaqa e'tirozimiz yo'q deyilgan, taraflar o'zaro kelishgan holatda bekor qilingan. Shu sababli sud uni inobatga olmadi. Endi siz aytayotgan holat bo'yicha keladigan bo'lsak, har bir taraf sudga berish huquqi mavjud, albatta. Faqat o'sha vajini isbotlashi shart. Agar isbotlay olmasa, bunaqa holatda rad qilinadi. Agar isbotlay olmaganligi uchun ertaga unga tuhmat deb holatda qaraydigan bo'lsa, bu ancha noto'g'ri bo'ladi menimcha. Bu uchun o'sha tegishli ichki ishlar organlari tomonidan unga nisbatan o'sha tegishli material qilinib, tuhmat jazosi bilan ma'muriy sud orqali jazoga tortilgandan keyin bizga fuqarolik tartibida tuhmatga nisbatan. Mansur aka, mana ikkinchi sud ish jarayonida da'vogarni arzi qondirildi qisman. Biroq bu yerda savol tug'iladi. Agar javobgar tomon shu summani to'lashdan bosh tortsa yoki imkoniyati bo'lmasa, da'vogar tomon masalan uni mol-mulkiga qaratilganini, shu mol-mulkini olishdan ham masalan rad etiladigan bo'lsa, unda bu ish qay tartibda ko'rib chiqiladi? Endi avvalambor mana ko'rdik, sud hal qiluv qarori chiqarildi. Unga ko'ra o'sha ijara haqini undirish va ijara haqini o'z vaqtida to'lamaganligi uchun peniyani ham undirib berdi sudyamiz. Endi bu hal qiluv qarori mana iqtisodiy protsessual kodeksga asosan bir oy ichida qonun kuchiga kirgandan keyin ijro varaqasi beriladi da'vogarga. Da'vogar u ijro varaqasini olib majburiy ijro byurosiga, agar shu vaqtgacha ham to'lamagan bo'lsa, berishi lozim bo'ladi. Shundan so'ng o'sha majburiy ijro byurosining davlat ijrochilari tomonidan ushbu sud qarorini ijrosi
kirishiladi. Avvalambor ular ham ixtiyoriy muddat beradi, ijrochilar ham ijara haqqini to'lashga. Ana undan keyin to'lanmagandan keyin majburiy ijro harakatlariga o'tiladi. Bu ijro to'g'risida qonunda bor. Endi o'sha majburiy ijro harakatlari davomida o'sha qarzdorni avvalambor agar mana yuridik shaxs ekan bu bank hisob varaqlariga o'sha inkassa topshiriqnomalar qo'yiladi, to'liq pul mablag'i yo'q bo'lmasa, uni o'sha mol-mulklarini topib, bor bo'lsa olib, xatlanib, keyinchalik o'sha qarzdorlikni shu mol-mulkda mol-mulkni hisobidan undirish choralari ko'riladi. Rahmat. Ijaraga oluvchi, ijaraga olingan mol-mulkni o'z mablag'lari hisobidan ijaraga beruvchining roziligi bilan yaxshilagan bo'lsa, masalan qandaydir binomi, bir inshootni ta'mirlagan bo'lsa-da, keyinchalik shu ijara muddati tugagandan keyin yaxshilashlar qiymatini to'lashni talab qilish huquqiga egami? Tushunarli. Avvalambor juda yaxshi savol berdingiz. Fuqarolik kodeksining 555 moddasi bor. Aynan shu masalaga bag'ishlangan. Endi qonun tilida ijaraga olingan o'sha mol-mulkni yaxshilash deb aytilyapti. Bu har qanday masala bo'lishi mumkin. Ya'ni nima deydi? Ijaraga mashinani olib, agar ol buzuq bo'lsa, uni to'g'rilagan bo'lishi mumkin. Ijaraga uy joyda olib, o'sha to'liq ta'mirlab, chiroyli qilib yashayotgan bo'lishi mumkin. Va hokazo. Bularning hammasi yaxshilashlar deb umumiy qonun tilida aytilyapti. Qisqa qilib aytganda, agar o'sha shartnomada boshqacha tartib nazarda tutilmagan bo'lmasa, o'sha ijaraga oluvchi o'sha ijara obyektidan ajratib olish mumkin bo'lgan yaxshilashlarini olib ketish mumkin bo'ladi o'zi bilan ijara muddati tugagandan keyin. Lekin u ajratib olish mumkin bo'lmadi degan bo'lsa, men aytgandek hozir mana ta'mirlangan bo'lishi mumkin va hokazo. Bu endi ajratib bo'lmaydi, bilasizlar. Bunda agar o'sha yaxshilashlarni ijaraga beruvchining roziligi bilan amalga oshirgan bo'lsagina va uni o'sha ijara obyektiga zarar yetkazmagan holda ajratib olib ketish mumkin bo'lsagina, keyin bu yaxshilashlar ijaraga oluvchining mulki hisoblanadi. Va buni uchun agar qiymatini ham ijaraga beruvchidan talab qilish huquqiga ega bo'ladi. Ya'ni bunda asosiy masala ijaraga oluvchi ijara obyekti bo'yicha har qanday ishlarni qilishda avvalambor ijaraga beruvchini, ya'ni mulkdorni roziligini olib qilish kerak degan masala. Rahmat. Avaz aka, Furqat aka, mana masalan bugungi kunda eng ko'p uchraydigan masala shu avtotransport ijarasi bilan bog'liq masala, to'g'rimi? Masalan, kimandir ijaraga avtotransportini beradi. Bir yil, bir yarim yil o'tgandan keyin qanaqadir 1-2 oy to'lamay qolgandan keyin avtotransportini qaytarib oladi. To'g'rimi? Shu Olmazor tumanida ham aynan shu avtotransport bilan bog'liq holatlar bormi? Juda to'g'ri savol bo'ldi bu. Hozirgi sharoitda shu mana shu boya ham aytganimizdek, avtotransport vositasini ijaraga berib, ya'ni 1 yilda to'lov, oyma-oy to'lov sharti bilan, masalan 2 yilga oyma-oy to'lov sharti bilan oladida mashinani. 1 yil bo'lgandan keyin o'zaro ijaraga beruvchi bilan ijaraga oluvchi o'rtasida nizo kelib chiqadi. Bu nizo kelib chiqqandan keyin mashinani, avtotransport vositasini u faqat boshqarishga bergan bo'ladi. U mashinasini olib qo'yadi o'ziga ijaraga beruvchi. Ha, undan keyin nizo kelib chiqadi. Bizaga ichki ishlar organlariga, huquq muhofaza qiluvchi idoralarga ijaraga oluvchi norozi ijaraga beruvchini harakatlaridan norozi bo'lib ariza yozadi. Biz uni ko'rib chiqamiz. Hozirgi vaqtda shunaqa avtotransport imini alohida avtotransport ijarasi bo'yicha juda murojaatlar ko'p. Bularni orasida masalan ijaraga beruvchi ijaraga oluvchi bilan o'rtasida avtotransport vositasini boshqarish huquqini beruvchi ishonchnoma tuzgandan keyin boshqarib uni to'lamasdan boshqa fuqarolarga sotib yuborgan holatlar ham bo'ladi. Bu holatda ya'ni firibgarlik bo'ladi, firibgarlik bilan ish qo'zg'atiladi va qonuniy qaror qabul qilinadi. Ya'ni men aytmoqchimanki, teletomoshabinlarimizga ham shu mashinasini ijaraga berayotganda shu nizoli holat kelib chiqmasligi uchun har bir shu ijara shartnomasini tuzayotganda ijara shartnomasi og'zaki bo'ladi. Shu men taklif qilardimki, hammaga shu nizo kelib chiqmasligi uchun yozma ravishda notariyalar har bir bandlari, ijara bandlari to'liq ko'rsatilgan holda tushsa, muammolarimiz kamroq, nizolar kamroq kelib chiqishiga sabab bo'ladi degan fikr bildirmoqchi edim. Men teletomoshabinlarimizdan juda ham ko'plab savollar bo'lyapti. Keling shu savollarni bir ikkitasiga savollarga javob qaytarib oydinlik kiritib ketsak. Olmazor tumanidan Mo'minov Alisher savol yo'llayaptilar.
İjareye makine olgan edim. Başlangıçta 1600 dolar bergen mi? Makinanı olgan adamım işanşnama kılıp beremendim. Kılıp vermeye kaçıp yürüdü. Ve makinanın hakiki egesi geldi. Menge makine satken adam hakiki egesi yemezken. Hakiki egesi bilen gepleşip makinanı kaytarıp aldım. Benden 1600 dolar olgan adam pülünü kaytarmaya kaçıp yürüdü. Kendi çare korsan böyle dediler. Doğru. Saval bergen. Bunu hakikaten bu maşına başka adam namı da bugün bu orta getirip bunun maşına veren 1600 dolar algen bosa bunu hareketlerde az itken arızasını itken gapları boyunca firibgarlık cinayet alamatları var. Bunu alakada bize ki Olmazor tuman içkiler faaliyeti mağulaştırış bölümüne gelseler bunu kanun talablarda arızasını alıp kanunu çare koyarız, yordam veririz. Uçtepe tumanından Jurayev Dirşat savaşı yaptılar. Ukan vafat etkenden sonra onun namıdaki 12 sotuk yerine singlim bizni roziligimsiz nomiga o'tkazib oldi. Prokuratura va boshqa tashkilotlar hech qanday chora ko'rmayapti. Nima qilsak bo'ladi? Hujjatlarni noqonuniy rasmiylashtirgani haqida bizga ma'lumotlar bor, deyaptilar. Demak, ukalar vafotidan keyin singillari ukalarga tegishli bo'lgan yerlar noqonuniy ravishda rasmiylashtirib olganlar va bundan qolgan shu mulk egalariga tegishli bo'lgan opa-singillar noroziligini bildiryaptilar. Bunu olgan adamdan qolgan miras huquqi bo'ladi. Uni ko'rib chiqish kerak. Uni hujjatlari bilan, masalan, murojaat qilsalar, ariza bilan uni hammasini ko'rib chiqib, keyin ma'lumot beriladi. Bu vaqtda qisqa javob berib bo'lmaydi. Bunaqa holatda noqonuniy deb turibdilar. Bularning gapi bilan noqonuniymi, noqonuniylik aynan nimadan iboratligini buni aniqlash kerak. Bu holatda notarius ham nimagadir asosan unga rasmiylashtirib bergandir, qanaqadir hujjat bordir. Hozir bir og'iz gap bilan buni noqonuniy deyilmaydi. Agar noqonuniy qilingan hujjatlar tayyor bo'lsa, mana yuqorida aytilgandek, ichki ishlar prokuratura organlariga murojaat qilsalar, ular albatta ko'rib chiqadi. Toshkent viloyatidan Abduhalil Begzod savol yo'llayaptilar. Men 2-guruh nogironiman. Sobiq ayolim meni alimentga bergan. To'lab tugatsam, yana qaytib beraveradi. Men to'lashga sharoitim yo'q. Nima qilsam bo'ladi, deyaptilar. Nogiron ekan. Men 2-guruh nogironiman, deyaptilar. Sobiq ayollari bularni alimentga bergan ekanlar. To'lab buni ham alimentni tugatsam yana qaytadan alimentga beryaptilar deydilar. Endi meni to'lash imkoniyatim yo'q, sababi men nogironman. Qonun bo'yicha ota-ona bir xil majburiyatga ega bolani ta'minoti bo'yicha u bunaqa to'lab bo'lgan degan holatlari menimcha o'sha qaysidir muddatga to'lab bo'lganki, hali bola voyaga yetmagan bo'lgan bo'lishi mumkin. Bunaqa holatda albatta bola kimda bo'lsa, onada bo'lsa, ona berish huquqi bor. Agar bular haqiqatan ham agar holatlari nogironligi yoki boshqa jiddiy sabablarga ko'ra to'lash imkoniyati yo'q bo'lsa, sudga alimentdan ozod qilish haqida murojaat qilsa, sud uni ko'rib chiqib, asosli holat bo'lsa, unda ozod qilish masalasini ko'rishi mumkin. Kelgusidagi qarzdorlik uchun. Rahmat. Namangan shahridan Otabayev Ilhom savol yo'llayaptilar. Singlimni qaynisinglisi kelib, janjal qilib uydan haydayotgan ekan. Turmush o'rtog'i Rossiyada. Qaynisinisini sudga berdik, ustidan shikoyat qildik, ammo yashatgan uyi uni nomida bo'lmaganligiga hech qanday chora ko'rib bo'lmayapti. Singlim nima qilsa bo'ladi, dedilar. Kim javob beradi? Endi bu yerda hozir uy joy muammosimi yoki singlisiga qaynisinisiga nisbatan qanaqadir chora ko'rish masalasi so'rayapti. Qarang, bu yerda bir masalada singlisini uydan chiqaryapti, shu turmush o'rtog'ini sinisi kelib, qaynisinisi kelib uydan chiqaryapti-da, bular sudga berilsa, u qaynisini sinisini nomida uy bo'lmaganligi uchun hech qanday chora ko'ra olishmayotgan ekan. Bir huquqiy maslahat bersak. Savol sal nima ekan, tushunarsizlar. Agar singlisi agar o'sha uyga bir aniqlashtirish kerak, uy kimning nomida nima holatda, lekin singlisi o'sha uyga uy kimning mulkdor egaligini roziligi bilan o'sha uyga kelib yashab yotgan bo'lsa, hozir kunga qadar uni uydan misol uchun chiqarishga qonun hujjatlarida nazarda tutilmagan. Buni singlisini, bu kishi murojaatchini singlisini uydan chiqarish holati ko'zda tutilmagan. Rahmat. Demak, mavzuimiz doirasida yana savollarimizni davom etamiz. Ijara shartnomasini shartlarini o'zgartirish mumkinmi va u qay tarzda o'zgartirish mumkin? Kim javob beradi? Endi bemalol sizlarga murojaat qilaveraman. Nomma-nommas. Demak, ijara shartnomasini har qanday shartini o'zgartirish mumkin. Faqat bitta sharti bor, bu fuqarolik kodeksiga asosan shartnoma qanday tartibda tuzilgan bo'lsa,
unga o'zgartirish, qo'shimchalar kiritish ham shunaqa tartibda bo'ladi. Bu degani iki tomon agar kelishgan bo'lsa, masalan, ijara haqi miqdorini o'zgartirish, ijara muddatini o'zgartirish, hokazolar bo'yicha kelishgan bo'lsalar, unda keyin o'zgartirilish masalalarida kelishuv tuzishlari mumkin qo'shimcha. Umuman olganda ijara haqi qay tartibda belgilanadi? Biror mol, mulk, bino, inshoot yoki avtotransport vositasini qiymatini qay tartibda aniqlash mumkin? Bu ijara shartnomasida bu o'zaro haq ko'rsatib qo'yiladi. Ijaraga foydalanganlik sababli miqdori ko'rsatib o'tiladi. Bu aynan taraflar o'rtasidagi kelishuvga asosan bir to'lab, bir martalik to'lanadigan to'lov bilan yoki oyma-oy to'lab to'lanadigan to'lov bilan ko'rsatiladi. Yoki bo'lmasa o'sha ijaraga olingan obyektda foydalanganlik natijasida ishlab chiqariladigan qanaqadir mahsulot evaziga nimani o'tkazish, ijara haqini to'lash bu taraflarning o'zaro kelishuviga asosan bo'ladi. Agar taraflar o'rtasida shartnomada shu holat nazarda tutilmay qolib ketgan bo'lsa, ijara miqdori bu o'shanaqa holatda, odatda boshqa holatda, shunaqa holatda necha pullik holat to'lanayotganligidan kelib chiqib hisoblanadi. Mana shu obyekt anaqaga ijaraga olindi, shundan foydalanyapti. Boshqa holatda necha pul odatda amalda o'shandan kelib chiqib hisoblanadi. Furqat aka, mana aytingchi, mana yuqorida Avaz aka ham shunday fikr bildirdilar. Masalan, aynan eng ko'p uchrayotgan odamlar, mana masalan, shu narsaga ko'p duch kelayotgan firibgarlik holatlarida bitta mashinani bir nechta odamga ijaraga berish yoki mana masalan, ijara shartnomasi tuzayotganda soxta hujjatlarni rasmiylashtirish. Lekin ayrim hollarda shunga ham duch kelamizki, mana masalan, shu ijaraga berayotganda shu notaris orqali tasdiqlangan bo'lsa ham, shunda ham mana masalan, hujjatlar noto'g'ri rasmiylashtirilgani ma'lum bo'lib qolyapti-da. Bunda nima qilish kerak? Masalan, shu notaris xodimlari tomonidan rasmiylashtirilganda ham to'g'ri chiqmayotgan holatlar bor-ku, to'g'rimi? Endi bu mana yuqorida aytib o'tganimizdek, o'sha mashina yoki boshqa mulklarni ijaraga berishda ayrim huquqlar tomonidan noqonuniy ravishda soxta hujjatlarni tayyorlash holatlari hozir uchrab turibdi. O'sha notaris yoki qaysi bir notarial idoralarining hujjatlarini soxtalashtirib, soxtalashtirilgan holda mana shu mashina yoki boshqa mulklarni ijaraga berish holatlari uchrab turibdi. Mana bunday holatlar bo'yicha tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'sha Jinoyat kodeksining 168-jani firibgarlik moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atib, tergov harakatlari ko'p holatda tergov harakatlari olib borib, o'sha tergov jarayonida yoki tergov davomida ushbu jinoyat qay tartibda sodir etilganligiga aniqlik kiritib borilyapti. Avaz aka, mana masalan shu aynan shu notarial xodimlar tomonidan ham masalan shu mashina olib sotish bilan shug'ullanayotganlar bilan sherikchilik holatlari ham bo'ladi, to'g'rimi? Mana shunday holatlar aniqlanganda shu notarial xodimlarga ham qanaqadir bir jinoiy javobgarlikka tortiladimi? Endi bunaqa holatlar aniqlanganda haqiqatdan o'zi shu notariallar xodimlari ham javobgarlikka tortiladi. Boya aytib o'tganingizdek, haqiqatdan ham bu ijara shartnomasi biz notarial tartibda tasdiqlangan deyapmiz. Ijaraga beruvchi bu ijara shartnomasini og'zaki ravishda tuzadi. Faqat notarial idora orqali mashinani boshqarish huquqini beruvchi ishonchnoma beradi. Bu boshqarish huquqini olish ishonchnoma olgandan keyin og'zaki ravishda tuzilgan ijaraga oluvchi bu mashinani 5 oy minadim, 6 oy minadim boshqa odamga yana sotib yuboradi. Bu hech qanaqa hujjat yo'q. Chunki mashinaning egasi boshqa odam. Bu odam firibgar bo'lib chiqadi. Bu firibgarga ish qo'zg'atiladi. Jinoyat kodining 168-jinchi moddasi tegishli moddalari bilan shu bilan bu ijaraga oluvchi ijaraga beruvchiga zarar yetkazgandan keyin bu ijaraga beruvchi og'zaki ravishda tuzgan ijaraga beruvchi firibgarlik qurboniga aylanib qoladi. Shu maqsadda shunaqa holatlarga chek qo'yish uchun firibgarlik qurboniga aylanmasligi uchun kimga ijaraga beryapti mashinani? Shuni yaxshilab o'rganib o'z tanishi bilan boshqa huquqshunosdan bir maslahat olib, keyin bergan maqsadga muvofiq deb bilaman. O'shanda shu firibgarlikni oldini olsak yaxshi bo'ladi. Qo'shimcha qilasizmi, rahmat. Qo'shimcha qilmoqchiman. Mana shu hozir aytib turdilar, fuqarolar o'rtasidagi kelishuv bo'ladi, og'zaki yoki o'zlari yozma qiladi, mashinani bo'lib-bo'lib narxini qilib ijaraga berib kelgusa sotib olish. Shu narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlariga asosan avtotransport vositasi bilan bog'liq har qanday bitim, kelishuv notarial tasdiqlanishi kerak.
Agar notariy tasdiqlanmasligi oqibatda o'rtada kelib chiqqan nizo ertaga ularning o'rtasidagi kelishuv huquqiy oqibat keltirib chiqarmasligi holatlari mavjud bo'ladi. Faqatgina hozir yaqinda bir qonun chiqdi. Qaror Vazirlar Mahkamasini 2020-yil dekabrda unga ko'ra o'sha avtomashina vositalarini vaqtincha ijaraga berish bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlari bir oy muddatga notarial idoraning notarial shartnomasiz yoki GAIdan ichki ishlar o'sha yo'l xavfsizlik harakati bo'limidan ro'yxatdan o'tkazmagan holatda fuqaroga yoki yuridik shaxsga bir oy muddatga oddiy yozma shakldagi ijaraga berish mumkin kelishuv bilan. Boshqa har qanday holatda fuqarolarimizdan talab qilib so'rab qolamiz. Notarial tartibda bo'lsin har qanday avtomashina bilan bog'liq bitimlar. Rahmat. Albatta, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. Bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun mavzu doirasida teletomoshabinlarimizga masalan kerakli tavsiyalar, huquqiy maslahatlar berganingiz uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'ylaymanki, ko'rsatuvimizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar o'zlariga kerakli xulosa va tavsiyalarni oldilar. Demak, bizning ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Agar ko'rsatuvimiz haqida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, ekranlarda ko'rib turgan elektron manzilimizga u haqida bemalol yozib yuborishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizda navbatdagi soni 29 sentyabr kuni efirga uzatiladi. Unda Toshkent shahar 3-tepa tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda 3-tepa tumani oila va mahallani qo'llab-quvvatlash mas'ullarini taklif etamiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.